Boy bola, aqlli bola. Robert Kiyosaki. Endi kitoblar, maishiy texnika, elektronika xarid qilish uchun bozorga borish shart emas. Ular o'zi uyingizga keladi. Asahi.uz sizning internet do'koningiz. 11-bob. Yaxshi va yomon qarzlar farqi. Mening otam va onam umrining ko'p vaqtini qarzdan qutulishga sarflagan. Boy otam esa kundan kun ko'p qarz berardi. Qarz bo'lib qolmaslikni maslahat berishdan ko'ra u bunday derdi. Agar boy bo'lishni istasangiz, yaxshi va yomon qarzlar orasidagi farqni yaxshi anglab, aniqlab olishingiz zarur. Qarz masalasi uni kam qiziqtirsa ham, moliya dunyosida nima yaxshi-yu, nima yomonligini bizga tushuntirishga harakat qilardi. Boy otam bizning moliyaviy iste'dodimizni yorug' olamga chiqarish niyatida edi. Maktab o'qituvchilari o'zlarining ko'p vaqtlarini to'g'ri yoki noto'g'ri javoblarni axtarishga sarflaydi. Diniy xodimlar o'zlarining ma'ruzalarini yaxshilik va yomonlik orasidagi kurashga bag'ishlaydi. Boy otam esa o'g'li va meni pul dunyosida nima yaxshi-yu, nima yomonligini o'rgatishga bag'ishladi. Yoshligimda men bank va bankirlarga ishonmaydigan ko'p kambag'al oilalarni bilardim. Shunam kiyingan bankirlar bilan suhbatlashishda kambag'al odamlar o'zlarini noqulay sezadilar. Shuning uchun ular o'z mablag'larini gilam yoki to'shaklari tagida saqlaydilar. Bankka borishdan tortinadilar. Pul zarur bo'lganida jamoat a'zolari bir-biriga yordam berishadi. Agar buning iloji bo'lmasa, ular lombardga murojaat qilishadi. Bankdan kredit olish o'rniga ular o'z buyumlarini juda yuqori foiz hisobiga lombardga topshiradi. Bugungi vaqtda Amerikaning ba'zi shtatlarida qisqa muddatli kreditlar uchun mablag'lar 400%gacha ustama to'laydilar. Shuning uchun ular bankirlarga yomon ko'z bilan qaraydilar. O'z o'rnida bankirlar ham kambag'allar bilan muomalada bo'lishni yoqtirmaydilar. Mening ota-onam o'rta sinf namoyandalari sifatida bankni pul saqlashda ishonchli joy deb hisoblashardi. Xuddi puling bankda turadigandek ishonchli degan ibora yurardi ular orasida. Bankda pul saqlashni yaxshi hisoblab, ko'p kredit olib, qarz bo'lishni yomon sanashardi. Shuning uchun ota-onam tezroq to'lovlardan qutulish harakatiga tushardi. Qisqacha aytganda, ular banklar yaxshi, jamg'armalar yaxshi, qarz va kreditlar yomon degan fikrda edilar. Shunga ham onam hech qachon qarz olma va o'zing ham qarz berma derdi. Bulardan farqli bo'laroq boy otam Mike bilan menga moliyaviy saviyamizni oshirishni maslahat qilardi. Boy otam jamg'arma yaxshi, qarz yomon degan bir xilda fikr yuritmasdi. Bularning o'rniga bizga yaxshi va yomon jamg'arma, yaxshi va yomon xarajatlar, yaxshi va yomon qarzlar, yaxshi va yomon daromad, yaxshi va yomon zarar, yaxshi va yomon soliq, yaxshi va yomon investitsiya farqlarini tushuntirishga harakat qilardi. Boy otam bizlarni o'ylashga va qaror qabul qilishga o'rgatardi. Qanchalik bu farqlardan ajrata olsangiz, shunchalik moliyaviy saviyangiz yuqori bo'lishi aniq. Bu haqda kengroq ma'lumotga ega bo'lishni istasangiz, sarmoya kiritish bo'yicha qo'llanma kitobimga murojaat qiling. Bu kitobim ota-onalarni quyidagicha o'qitirishdan ogohlantiradi. Qarzlaringdan qutul. Pul yig', sarf xarajatlaringni kamaytir. Qarz olma. To'lov qarzlari bo'yicha qarzingni yig'ma va hokazo. Yana qaytaraman, kambag'allar banklarga borishni yomon deydi va bankka yaqinlashmaydi. O'rta sinf esa ba'zan bank xizmatlari yaxshi, ba'zisini yomon deydi. Boy odam esa yaxshi yomonni hamma narsada ko'radi. Hamma moliyaviy masalalarda yaxshi va yomon tomonlarni ko'rishni maslahat qilib, ular orasidagi farqni yaxshi his qilishni o'rgatib, bizning moliyaviy saviyamizni oshirib bordi. Boy odamning eng muhim darslaridan biri banker kabi fikr yurit degan darsi edi. Yana u bu darsni pul ahamiyati yoki qo'rg'oshinni tillaga aylantirish ilmi, boshqachasiga hech narsadan pul qilish ilmi derdi. Boy ota kambag'al ota kitobimni o'qiganlarning eslarida bo'lsa kerak, men banker yoki kimyogar sifatida o'ylashni o'rganganman. Kambag'allar yoki o'rta sinf kabi bankni yaxshi yoki yomon deyish o'rniga, boy otam bizlarga bankning ishlash tamoyillarini o'rganishni maslahat qilardi. Buni aniqroq ko'z oldimizga keltirish uchun esa bizni bankka olib borib, vestibyulda o'tirib kuzatishimizni buyurardi. Buni bir necha bor qaytarganimizdan keyin bizni savolga tutardi. Xo'sh yigitlar, nimalarni ko'rdingiz, aytib beringchi. Biz 14 yosh atrofida bo'lganimiz uchun ko'p narsani ko'rmasdik. Odamlar kirib chiqayotganini ko'rdik, dedi Mike bir kuni. Ba'zi odamlar pul qo'yayotganini, ba'zilar esa suvda yoki kredit olayotganini ko'rdik, dedim men. Bu pullar banknikimi? Kimniki edi? So'radi boy otam.
Yo'q, bankniki emas, odamlar topshirgan pul. Demak, shu pullarni ishlatib bank pul qiladi, dedi Mayk. Boy odam mendan so'radi. Ota-onang bankka kelganida nima qilishadi? Ular pul yig'ishga harakat qilishadi. Suvda olishganida esa uni tezda bankka qaytarishga intilishadi. Jamg'armani yaxshi, qarzlarni yomon deb hisoblashadi. Yaxshi, dedi u. Bank jamg'arma egalariga 3% ustama to'lab, qarz oluvchilardan 6% ustama undiradi. Bu pul kimniki edi? Jamg'arma egalariniki. Jamg'arma egalari pullarni topshirgan zahoti banker kimgadir qarzga berib yuborishga harakat qiladi, dedim men. Sizlar bilan monopoliya o'yinini mashq qilganimizda katta boylikka egalik qilish formulasini topish zarurligi haqida ko'p gapirganman, to'g'rimi? 4 ta yashil uy va qizil mehmonxona, to'g'rimi? So'radim men. Ha, ko'chmas mulkning yaxshi xususiyati shuki, uni ko'rish mumkin. Endi ulg'ayganlaringda sirdimki, ko'z bilan ko'ra olmaydigan narsani ko'rishni o'rganing. Aqlingiz o'sdi, ko'z bilan ko'ra olmaydigan narsani aql bilan ko'rish kerak. Demak, siz bank kabi pul qarz olib, keyin qarzga berarkansiz-da, so'radim men. To'ppa to'g'ri. Sening ota-onang qarz olma, qarz berma deyishini yaxshi bilasan. Men kallamni qimirlatib qo'ydim. Shuning uchun ularda pul muammosi paydo bo'ladi. Qo'llariga pul tushsa, passiv sotib oladilar. So'ng uzoq va qattiq mehnat qilishga to'g'ri keladi. To qarzlardan qutulib, bu endi meniki deguncha. Men yana so'radim. Demak, siz bankdan suvda olib, bu pulni yana ko'proq pul topishga majbur qilasiz, shundaymi? Boy ota menga qarab dedi. Endi sening ota-onang moliyaviy hisobotiga bir nazar tashlaymiz. Biz uzoq o'tirib, bu ikki xil hisobotni solishtirib o'rganib chiqdik. Bu ikki hisobotdan men o'zimga kerakli bo'lgan xulosani chiqarib oldim. Ba'zi bir xulosalar juda chuqur qilib berkitilgan. Mening maslahatim, do'stlaringiz bilan yig'ilib munozara qiling. Goho kichkina farq inson hayotiga katta ta'sir o'tkazishi mumkin. Quyidagi masalalarni muhofaza qilishga vaqtingizni ayamang. Aktiv keltirayotgan daromad passiv ketkazayotgan xarajatdan past bo'lsa, nimaga olib kelishi mumkin? Qarzga olish mumkin bo'lgan mablag'ni yig'ishga qancha vaqt ketadi? Masalan, 100 ming dollar suvda olib, qancha vaqt yutasiz? Agar sizning yillik daromadingiz 50 ming dollar bo'lib, oilangizni boqish, bolangizni o'qitish kerak bo'lsa-yu, 100 ming dollarni qanchada yig'a olasiz? Agar pul qarz olib, undan ko'proq pul qilishda foydalansangiz, qancha tez boyishingiz mumkin? Nima uchun kimdir aktivini olib, passivga aylantiradi? Kimdir esa qarzga botib, uni aktivga aylantiradi? Bunday ko'nikmalarga qanday ega bo'lish mumkin? Farzandlarimizni nimaga o'qitmoqdamiz? Siz bu savollarni munozara qilishga vaqt ajratsangiz, nima uchun kamdan-kam odamlar boy bo'lishini osongina tushunib olasiz? Moliyaviy yutuq, yutqiziq sabablari pul, jamg'arma, qarz tushunchalari atrofida aylanadi. Boy otam aytardi. Qarz bilan muomala xuddi o'qlangan qurol kabi muomalaga o'xshaydi. Yaxshi va yomon qarzlar sizni boy yoki kambag'al qilishi mumkin. Bugungi Amerikada kredit kartochkalari bo'yicha qarzlar ko'p oilalarni, hatto yaxshi ma'lumotli oilalarni ham nafas olishga qo'ymayapti. Bu bobning maqsadi qarzlar haqida farzandlaringizga nima deyishingiz haqida biroz o'ylash uchun vaqt berish. Agar siz farzandingizning tezroq boyib ketishini xohlasangiz, unga ota-ona sifatida qarz olish qoidalari va uni boshqarishni o'rgatishingiz kerak. Bunday o'qitishni moliyaviy hisobotni o'rganishdan boshlash zarur. Agar siz qarz va uni boshqarish haqida yetarlicha o'rgatmasangiz yoki umuman qarzdan gapirmasangiz, farzandingiz hayotda ko'p qiyinchiliklarga duch kelishi aniq. Bolangizni yaxshi va yomon qarzlar haqida o'qitib, undagi moliyaviy iste'dodning yuzaga chiqishiga sababchi bo'lasiz.